Mavzuda davom etamiz. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri o'rinbosari Xorazm viloyatidagi uchrashuvlari davomida viloyatda bandlik va tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlashga doir davlat dasturlari ijrosi bo'yicha o'rganishlar olib bordi. Bog'ot tumanidagi Xorazm Tex mas'uliyat cheklangan jamiyati. Mazkur korxonada asosan paxta xom ashyosi qayta ishlanib, undan ipkalava mahsulotlari tayyorlanadi. 600 nafarga yaqin mahalliy xotin-qizlar va yoshlar bandligi ta'minlangan. Korxona o'tgan yili 12,5 million dollarlik ipkalava mahsulotlarini Xitoy, Rossiya va Malayziya kabi davlatlarga eksport qildi. Korxonaning kelgusidagi rejalari katta. Ipkalava bilan cheklanib qolmay, tayyor gazlama, tikuvchilik va trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqarish yo'lga qo'yilishi rejalashtirilgan. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi fraksiyasi rahbari korxonadagi boshlang'ich partiya tashkiloti a'zolari bilan uchrashib, ular bilan muloqot qildi. Partiya safiga kirish istagini bildirgan bir guruh ishchilarga a'zolik guvohnomalari, partiyaning esdalik sovg'alarini topshirdi. Xiva shahar aholi bandligiga ko'maklashish markazidagi uchrashuvda asosiy masala hudud aholisi, ayniqsa yoshlar va ayollar bandligini ta'minlash borasida olib borilayotgan ishlar bo'ldi. Shaharning ichki va tashqi turistik salohiyatini yanada oshirish, sayyohlar va ichki bozor uchun ishlab chiqariladigan milliy hunarmandchilik mahsulotlarini ko'paytirish bo'yicha o'z takliflari va tavsiyalarini berdi. Keyingi manzil gaz energetik ta'mir ishlab chiqarish texnik korxonasi bo'ldi. Hozirda korxonada isitish qozonlari va suv isitgichlar ishlab chiqarilmoqda. Navruz bayrami arafasida esa elektrod ishlab chiqarish sexini ishga tushirish rejalashtirilyapti. Qariyb 1 million dollarlik mazkur loyiha ishga tushirilsa, yiliga 5000 tonna elektrod ishlab chiqarish quvvati paydo bo'ladi. Kuzatishlar davomida viloyatda bandlik va tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlashga doir davlat dasturlari ijrosi o'rganildi va bu yuzadan ma'lumotlar to'plandi.